Hamaga salom. Yodingizda bo'lsa, mana shu kreslo, ya'ni Andazit Jungle 2 kreslosini obzorini taqdim etib, buni ketidan streamda biz g'olibini ham aniqlagan edik va g'olibimiz bu safar ayol kishi bo'lib chiqdi. Bu inson showroomimizga tashrif buyurganlarda ularga mana shu kreslo nima uchun xizmat qiladi degan savol menda tug'ildi va qo'llardagi kichkina go'dak ko'rib, men mana shu kreslo aynan go'daklarni uxlatishga juda ham qulayligini ularga tushuntirib bermoqchiman. Bundan tashqari ular aytdilarki, kiringlar, yaxshisi o'zlarini chaqira qolamiz va o'zlar bilan mana shu suhbatni davom ettiramiz. Xo'sh, demak, mana shu sovg'amizning g'olibini hozir chaqirib qolamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Oh, bu polvonning ismi nima? Xalilulloh. Xalilulloh. Assalomu alaykum. Takoy. Mani bolalar yaxshi ko'radi. Xo'sh, kayfiyatlaringiz qanday? Ismingiz nima edi? Dilbarxon, biz sizi tabriklaymiz. Bunaqa mahsulotlarimizni ayol kishilar o'zi yutib olmasdi. Endi to'g'risini ayting. Nima maqsadda ishtirok etdingiz? Yutib olishingizni bilarmidingiz? To'g'risini aytsam, neожиданно bo'ldi. Qatnashganim maqsadi katta o'g'lim juda qiziqadi. Katta o'g'lingiz bor? Bor. Kompyuter o'ynaydi. O'ynaydi. Juda ham zo'r. 11 yosh. Menga bera olasizmi shu menga keladimi? 2. Uh, aha, 11 yosh. Endi mana shu kresloga o'tirib shu farzandingizga qulay bo'larmikin yo'qmi mana shu narsani ko'rmoqchiman. Menga shu narsa qiziq bo'lib ketadi. Bitta o'tirib ko'ring shu kresloga. I farzandingizni qo'lingizga ushab bitta nomanimchi farzandingizga ham yoqsa kerak. Bu necha oy? Bu hozir 5 oylik. 5 oylik malodets katta bo'lsin va sizni tabriklaymiz. Mana mana shunaqa sovg'alarni ko'plarini yutib yuring va endi menimcha ko'proq sizga emas o'g'lingizga xizmat qilsa kerak bu. Lekin bir narsani aytib o'tmoqchiman. Hozir agar o'g'illar o'g'lingiz ismi nima? Humoyun. Humoyun, agar meni tomosha qilayotgan bo'lsang, ukajon, bu kreslo ko'proq seni onangniki. Shu narsani eslab tur har doim. Men o'tirishim kerak, men o'ynashim kerak, to'xting, o'ynab olay, to'xting, yutib olay, bunaqa gaplar bo'lmaydi. Mana shu kreslo kimniki bo'lsa, eng birinchi navbatda shuingiz. Bu bola uxlab olgandan keyin olib bemalol ishlab turishingiz mumkin bo'ladi, Humoyun. Ana, o'zi ham tasdiqlab qo'ydi shu narsani. Sizga rahmat kattakon. Endi bizni tomosha qilayotganligi chiroyli niyatingiz bo'lsa, bildirib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. O'ynaylar, ishtirok etinglar va albatta omad sizlarga kuladi. Ana ko'rdingizmi, siz qaysi jinsga tegishli bo'lishingizdan qat'iy nazar APG'ning sovg'alari baribirga ham sizga asqotadi, sizga foydali mahsulotlar yetkazamiz. APG kelajakda ko'rishguncha sog' bo'ling.